listening oshirish uchun podkastlarni ko'proq eshitish foyda beradimi? Foyda beradi albatta. Endi bu long term goal bo'lish kerak. Ya'ni listeningni oshirish uchungina eshitmaslik kerak deb hisoblayman podkastni. Ba'zi o'quvchilar bo'lgan oldinlar, men bir haftadan beri podkast eshityapman, lekin listeningimda improvement bo'lgani yo'q deb xabarlar ham yuborishadi menga. Yoki o'sha 10 kun eshitdim, yoki 1 oy eshitdim. Bu muddat qo'yib, mashincha eshitilsa, podcast listening 6dan 7ga chiqar ekan degan qoida yo'qda. Podcastni odam yaxshi ko'rib eshitish kerak o'zi. Nimadir ma'lumot olish uchun eshitish kerak. Hammamda ingliz tili o'zi listening yaxshilanishi bu yerda by product bo'lib, ya'ni uni natijasida qo'shimcha bir foyda bo'ladi xolos sizga. Uni asosiy foyda boshqa narsaga fokus qaratish kerak. Ya'ni siz undan olayotgan ma'lumotingiz muhim bo'lishi kerak. Shuning uchun o'zingiz qiziqqan mavzuda podkastlar eshitishga harakat qilish kerak. Prosta listeningni oshirishi maqsad. Shuning uchun podkast eshitsangiz unda foydasi bo'lmaydi.